Bu faqat biza yeyveramiz, o'zinglar ham yeysizlarmi? Qani, bitta yeb ko'rsatingchi, zahar pahar qo'shilmaganmi Yo'q, bunga? qani. Bismillohi rohmanir rohim. To'g'risida, faqat siz oling, oling deysizda, mana buni yeyapmiz. Bismillah. Voy, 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 aka, hojilar kelsa, hammasini duosini olib, ibodatga kuch quvvat bo'lsin, taomlar tayyorlab, maza ekanda sizlarga. Xudo xohlasa, aka. Rashkim ham kelib ketyapti, hojilarga xizmat qilayotganinglar. Hammasini savob bilan olaylik deymiz, Xudo Xullas, xohlasa. Atlasga kelsanglar, Bathu Qurayshda joylashgan, ko'pchilik biladi. Hojilarimiz ham hamda O'zbekiston diniy idorani o'zi гостиница si bor shu yerda, Bathu Qurayshda. Hamma keladi bu yerga. Bilmaganlar endi bilsanglar ham, Bathu Quraysh, Atlas deb aytsanglar, hani ko'chada любой taksini to'xtatsanglar ham olib kelib qo'yishadi 10 riyalga. Shu yerdan chiqib yana haram desanglar, masjidga olib borib qo'yishadi. Xullas, kelasizlar akamiz bilan. Mana, inshaalloh, gap yo'q, martabangiz ulug' bo'lsin, iloyim shu hajilarga xizmat qilishdan charchamang. Xudo xohlasa, akalar, kelib turinglar, inshaalloh. Podsholarga ovqat qilib bering, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, akalar, sog' bo'linglar. Boring, qani, Sizlarga yoqimli o'zingizlar. ishtaha. Qani, sizlar bemalol, biz xizmatda. Rahmat. Sog' bo'linglar, akalar.